Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Abdullatov Ali Qushchini hibsga olishga farmon bergan kuniyoq usiz ham yopilgan rasadxona bilan Ulug'bek madrasasining darvozalariga qul furib, hamma talabi ilmlarni tarqatib yuborishga, ilm ahli ustidan esa nazorat olib borishga hukm chiqardi. Shahzoda bu farmonga imzo chekib muhr bosarkan qo'li qaltiramadi ham. Zotan Hazrat Nizomiddin xomush kelib ketganidan keyin uning ko'ngli xiyla tinch edi. Dorussultona va Ko'ksaroydagi hayot asta-sekin o'z iziga tusha boshladi. Har subhidam unga yukunib, arzi ehtirom qilgani barcha zoti shariflar, arkoni harb va arkoni davlat, ayon va boyonlar, bek va bekzodalar Ko'ksaroyga tashrif buyurishadigan bo'ldi. Egnilariga lal va dur qadalgan zarboftun, avrasi kimxob, tulki va sifsar postin, boshlariga qimmatbaho qunduz selpak, tulki tumoq va oltin rang suvsar bo'r kiygan bu kibru havo asl zodalar Mirzo Abdullatovning chiqishini kutib, salomxonada lashkarday saf tortib turishadigan shahzoda ko'ringanda esa go'yo Mirzo Abdullatov emas, sohibqiron Amir Temur Ko'ragoni tirilib kelganday ikki bukilib sajdaga bosh egadigan bo'lishdi. Ular shahzodaning har bir so'zini jon quloqlari bilan eshitishar, har bir gapini Farmoni Humoyun deb bilishar edi. Kecha ertalab Dorussultona savdogarlari nomidan elchi bo'lib bir guruh savdogarlar yukunib kelishdi. Ular quruq kelishmagan 12 nortuyaga toy-toy shoyi va ipak, movut va kimxob matolar, hind choyi va Chin mamlakatining billur idishlarini hadya qilib kelishgan edi. Savdogarlar Abdullatovga sihat salomatlik, ulug' baxt va shon shavkat tilab chiqib ketishdi. Ular chiqishi bilan saroybon kirib ta'zim qildi. Shoir Mir Yusuf Xilvatiy davlat panohimga izhori ixlos niyatida tashrif buyurmishlar. Shoir Mir Yusuf Xilvatiy shahzoda bu shoirning nomini qayerdadir eshitgan, hatto uning devoniga ham ko'zi tushgan edi. U masjidi jomiga shoshayotgan bo'lsa ham negadir suyunib ketib shoirni taklif qildi. Eshikdan boshiga gullik gilam do'ppi, egniga uzun banoras to'n kiygan yumaloqqina bir odam kirib poyga ketish cho'kdi-da, kaftlarini gilamga tekkizib, lablariga, qosh ko'zlariga surtdi. Shoirning bu hatto harakati shunday tez va kulgili chiqdiki, shahzoda beixtiyor iljayib uni kursiga taklif qildi. Lekin Mir Yusuf Xilvatiy ko'zlarini yumganicha labi-labiga tegmay bidirlay ketdi. Faqiru haqir, sizday adolat maskanining shamsi ziyosi, saltanat tojining durri gavhari, nazm ilmining malikul kalomi shaniga bir she'r bitgan edim. Sizday tabi nazm lozim topsangiz o'qib bersam. Shahzoda yana o'zini kulgidan tiyolmay. Sizday so'z sultoni lutfan she'r bitib tur, nechun lozim topmas men dedi. Bosh ustiga, o'rningizdan turing azizim. Mir Yusuf Xilvatiy banoras to'nining keng etaklari orasida oyoqlari chalishib o'rnidan turdi. Qo'ltig'idan ipak matoga o'ralgan bir kitobchani olib ochdi va anorday qip-qizil, yum-yumaloq yuzi ilhomdan lov-lov yonib, ovozi hayajondan titrab o'qiy ketdi. Bobongiz fath etib shuhrat qozondi jumla dunyoni, bu olam ko'rmagay emdi aningdek zoti a'loni, padari pokingiz umrin nuri rahmatga to'ldirdi, olib shohista otig'a xoqoni sayid unvoni, falak asroriga ilkin ko'tarib norovo sulton, falak qahriga uchrab o'z boshiga soldi g'avg'oni, Amirul Mo'minin taxti uzukka mos lal yangliq yarashga qutlug' olsin mulki islom ahli sarboni. Oxirgi misralarga yetganda Xilvatiyning ovozi hayajondan titrab ketdi-yu, ko'zlarini kitobdan uzib, shahzodaga qo'rqibgina qaradi. Uning ilhomdan gul-gul yongan yumaloq yuzida, qo'rquv cho'kkan ko'zlarida shunday zo'r bir iltijo bor ediki, shahzoda beixtiyor: "Tasanno sizga azizim, tasanno" deb yubordi. Bo'sh vaqtlarida o'zi ham she'r mashq qilgan va butun bir devon bitgan Mirzo Abdullatovga Mir Yusuf Xilvatiyning she'ri uncha ma'qul bo'lmadi. Garchi so'nggi bayti labida tabassum uyg'otsa ham, shahzoda bunday yalang'och nazmni emas, ma'nosi pardaliroq, nozik she'rlarni xush ko'rardi. Lekin saroyga mashhur shoirlar va fozillarni yig'ib,
as-asayu dabdabali hayot kechirish ishqida yonga Mirzo uchun bu birinchi qaldirg'och edi. U saroybonni chaqirib, xilvatining egniga zarbof to'n yopishni buyurdi va uni o'zi bilan masjidi jomiga taklif qildi. Bugun Mirzo Abdullatov Hazrat Nizomiddin Xomushning tilagi bilan Bibixonim masjidiga lutfan tashrif buyurib, xutba o'qishi lozim edi. Shahzoda Ko'ksaroydan birinchi bor chiqishi edi. Shuning uchunmi boshda ko'ngli negadir g'ash bo'lib, saroybonga ko'proq sipoh tayin qilishni buyurdi. Saroybon 50 nafar suvori tayinlagan ekan. Bunga saroy mahramlari va devon ahli qo'shilib, Samarqand ko'chalaridan ot choptirib o'tishganda, go'yo katta qo'shin bostirib kelayotganday, hamma yoq tasir-tusur bo'lib ketdi. Ko'chalarda hamon odam sirak edi. Ko'ksaroydan Bibixonim masjidiga boradigan katta ko'chaning 200-dagi do'konlarning aksariyati berk, faqat kulollar va sangtaroshlar rastasida g'ur-g'ur va taraq-turuq ovozlar eshitilar, hatto guzar va chorrahalar ham ilgarigiday gavjum emas edi. Bu holat nechundir shahzodaning ko'nglini xijil qildi. U shahar dorug'asi Mironshohga aytib, barcha savdogar va do'kondorlarga do'konlarini ochtirmoqni diliga tugib qo'ydi. Registon maydonidan o'tayotganida ham shunday bo'ldi. Allaqanday huvullab qolgan Mirzo Ulug'bek madrasasining bo'm-bo'sh sahniga ko'zi tushganda, qatl kechasi xurjun ko'tarib kirgan Amir Sulton jondorning sirli ishshayishi esiga tushib, eti o'shib ketdi. Bu mudhish tuyg'u faqat masjidi jomiga yaqinlashgandagina xiyol tarqadi. Bibixonim masjidining qo'sh tavaqali zarvarli darvozasi oldida uni Hazrat Nizomiddin Xomush boshliq butkul Dorus Saltana ulamoi zabardastlari, shahar dorug'asi Mironshoh boshliq ayon va boyonlari qarshi oldi. Hazrat Nizomiddin Xomush xutbai davlat o'qib, barcha ummati mustafolarning pushti panohi, saltanatning qiblagohi, shahzoda haqqiga uzoq duo qildi. Yana 10 ming namozxonning baravar ilohi ominidan yuksak peshtoqlardagi kaptarlar duv ko'tarilib, masjidi jomi larzaga keldi. Bu namozdan keyin shahzodaning dilidagi shubhalar to'zg'ib, ko'ngli yana ham ravshan tortdi. Rost, Balxdan kelgan xufiyalar noxush xabar keltirishdi. Hirot hokimi amakivachchasi Sulton Muhammad Mirzo Ulug'bek qatl qilinganini eshitib, Mavaronnahrga qo'shin tortib kelmoqchi bo'lgan emish. Lekin birlamchi Mirzo Abdullatov unga sulh saloh taklif etib, darhol boshqa elchi yubordi. Ikkilamchi Sulton Muhammad qish faslida yurish qila olmasligiga ko'zi yetar edi. Xullas, bu jihatdan ham tinch edi. Faqat bir narsa uni hamon qiynar, kechalari yopirilib keladigan mudhish vahimadan qutila olmas edi. Ko'zi bir zum ilinsa bas, go'yo xonaga birov kirganday, shamshirini yalang'ochlab tepasida turganday tuyulib, uyg'onib ketardi. Uyg'ongandan keyin esa har bir sharpadan yuragi o'ynab, tong otguncha mijja qoqmay yurib chiqardi. Shunday paytlarda xayolini biri-biridan sovuq, biri-biridan mudhish o'y-fikrlar chulg'ab olar, Dorus Saltanada unga qarshi fitna uyushtirilayotganday, bu fitnaning tepasida o'z jigarbandlari Mirzo Abdulla bilan Abu Said Mirzo turganday tuyular, nazarida fitnachilar bu ikki shahzodani hibsdan ozod qilib, qochirib yuborganday bo'lardi-yu, kechalari ular yotgan zindon va yertolalarni aylanib kelgisi kelar, faqat saroydan chiqishga jur'at etolmas edi. Ertalab esa salomga kelgan amirlarning ko'zlariga qadalib-qadalib qarar, kimki ko'zini olib qochsa, unga nisbatan ko'nglida yomon bir shubha uyg'onardi. Saroy mahramlari, hatto balxlik mulozimlardan ikki kishi xilvatda suhbatlashib turganini ko'rsa, yuragi orqasiga tortib ketar, nazarida ularning shivir-shivirlari bejiz emasday, go'yo unga qarshi ig'vo qilishayotganday bo'lardi. Aksiga olib, boya namozi jumadan qaytayotganlarida Hazrat Xomush yana Mavlona Ali Qushchidan so'z ochib, xiyol tinchigan ko'ngliga qayta g'uluv soldi. Bir qancha allomai betahoratlarning nomi va xorijiy bedinlar yurtidan keltirilgan kitoblar ro'yxatini tutqazib, ehtiyot bo'lmoq kerakligini, zero saltanat osoyishtaligini buzadiganlar shu betafiqlar ekanini uqtirdi.
Fitna ham, mu'min musulmonlardan yo'ldan uruvchi rindona kayfiyatlar ham shulardan kelishini qayta-qayta ta'kidladi. Fitna so'zini eshitgan shahzoda titrab ketdi. U saroyga qaytgan zahotiyoq ala xushchini chaqirtirib so'roqqa tutmoqchi bo'ldi-yu, tunda keladigan uyqusizlik balosini o'ylab, bu yumushini kechasiga qoldirdi. Mana hozir devonbegi keltirgan barcha muhobarai digarlarga imzo chekib bo'lib, unga ijozat berdi-da, Amir Sulton jondorni ala xushchiga yubordi. O'zi esa taxtga o'tirib, xayolga toldi. Ajabo, bu uchrashuv uni negadir qattiq hayajonlantirar, hatto cho'chitar edi. Mirzo Abdullatov Mavlona Ali Qushchini bir necha bor ko'rgan edi. Hirotdan Movarounnahrga kelib, otasi Mirzo Ulug'bek bilan ovga chiqqan paytlarida, Ko'ksaroy va Bog'i maydonda berilgan ziyofatlar chog'ida ko'rgan, hatto otasi ikkisining falakiyot sirlari to'g'risida qilgan suhbatlarini ham eshitgan edi. Esida bor. Bu uchrashuvlarda shahzodani bir narsa hayratga solgan, u ham bo'lsa ala xushchining chehrasidagi qat'iyat va allaqanday kishini o'ziga asir qiluvchi salohiyat edi. Qorachadan kelgan bu novcha, qotma odamning jussasidan kuch yog'ilib turar, keng peshonasi, o'tkir ko'zlarida chuqur zakovat aks etar, qiyg'ir burunli uzunchoq yuzida bo'lakcha bir shiddat, mardlik bir so'zli odamlardagina bo'ladigan zo'r iqtidor sezilib turardi. Shahzoda bu odamga qiziqib qolib, o'sha mahaldayoq uning koinot sirlariga, ilmi riyoziyot va hindasaning murakkab masallariga bag'ishlangan risolalarini toptirib o'qib chiqqan, o'qib chiqib uning daqiq fanlar borasidagi zakovatiga, ilmining o'tkirligiga, salohiyatiga dilida tahsinlar aytgan edi. Ha, hazratning so'zida jon bor. Mirzo Ulug'bek o'z bisotidagi boyligi va yiqqan kufr kitoblarini yashirmoqqa jazm etgan ekan, ala xushchidan ishonchliroq bir kimsani topolmas edi. Shahzoda hozir Movarounnahrdan Xorosongacha dong'i ketgan Mirzo Ulug'bekning o'ng qo'li hisoblangan bu odam bilan yuzma-yuz keladi. Yulduzlar sirini, demak kim osiy bandalar muqaddaratini bilgan allomai munajjim bilan munozara qiladi. Yo'q. Munozara emas, uni so'roqqa tutmog'i, yo'qolgan tillalarni, makruh kitoblarni toptirmog'i kerak. Shahzoda buni o'ylaganda, yana ala xushchining shiddatli chehrasi, qahr bilan chaqnab turgan o'tli nigohi, mardonavor qiyofasi esiga tushdi-yu, bir o'yida Amir jondorni qaytargisi, Mavlononi so'roq qilishni uning o'ziga yuklagisi keldi. Lekin ajabo, hazratlari ala xushchi to'g'risida so'zlagandan beri bu odam uning xayolidan chiqmay qoldi. Uni ko'rgisi, u bilan bahs qilgisi, uning o'ylarini bilgisi kelar edi. Mana hozir ham xayoliga g'alati bir fikr kelib, o'rnidan turib ketdi. Basharti, ala xushchi yaxshilik bilan o'z gunohiga iqror bo'lib, oltin va javohirlarni qaytarsa, kufr kitoblar yashiringan joyni ko'rsatsa, uni devonga olsa bo'lmasmi? Mag'ribdan mashriqqacha dong chiqargan bu munajjim saroyda shahzodaning yonida bo'lsa yomon bo'ladimi? Mirzo Ulug'bekning eng salohiyatli shogirdi va maslahatgo'yi hisoblanmish bu allomai zamon ko'k saroyda shahzodaning muqarrablari qatorida qo'l qovushtirib tursa, shu bilan barcha fisq-fasod gaplar, qabiq mishmishlarga chek qo'yilmasmi? Ali xushchi kelsa, Mirzo Ulug'bekning boshqa shogirdlari mashhur shoirlar, muarrixlar, barcha ilm ahli saroyga kelmasmi? Bugun shoirlardan biri o'z izmi ixtiyori bilan kirib keldi. Lekin shahzoda Mir Yusuf Xilvatiyday, sertakalluf, ammo to'pori shoirlarni emas, ala xushchiday dong'i olamga ketgan allomai davronlarni tiz cho'ktirgisi kelardi. Qo'shni xonada oyoq tovushlari eshitildi. Shahzoda negadir yuragi o'ynab, shoshqaloqlik bilan o'zini oltin kursiga tashladi-da, uning silliq suyanchiqlarini mahkam ushlab oldi. Rahlariga tilla tasmalar qoqilib zinatlangan og'ir eshik sekin ochilib, Amir Sulton jondor ko'rindi. "Bandani keltirdim, davlat panoh." Shahzoda kirsin degan ma'noda bosh irg'adi. Amir jondor orqaga chekinib, uning o'rniga ala xushchi kirdi. Kirdi-yu, bilinar-bilinmas bosh irg'ab salom bergan bo'ldi-yu, madori qurigandek ko'zlarini yumib devorga suyandi.
Mirzo Abdullatov qahri kelib, "Tiz cho'k, ey nobakor!" deb baqirgisi keldi. Lekin dilida uyg'ongan qiziqsinish ustun kelib, hayrat bilan tikilib qoldi. Boshiga darveshlarning quloqiga o'xshagan mo'risimon qalpoq, egniga qora jun chakmon kiygan bu novcha qoq suyak odam go'yo hech o'zgarmagan edi. Qoramag'izdan kelgan uzunchoq ozg'in yuzida, lablarini qimtib, ochiq ko'ksini kerinqirab, go'yo shahzodani ko'rmagandek ko'zlarini yumib turishida, birinchi ko'rishidayoq shahzodani hayratga solgan o'sha shuur, o'sha qat'iyat bor. Faqat qisqagina cho'qqi soqoliga bitta yarimta oq tushgan. Ustozi qanday takabbur bo'lsa, bu ham shunday takabbur, xayolidan o'tdi shahzodaning. Alaqushchi go'yo uning fikriga tushunganday ko'zini ochdi-yu, qandildagi shamlarning charog'on shulasiga tob bera olmay, qayta yumdi. Hayhot, atigi bir hafta, 10 kun avval bu charog'on xonada, bu oltin taxtda jannatmakon ustod o'ltirgan edi. Xuddi shu oltin kursida o'tirib, unga Alaqushchiga ko'nglidagi dardlarini izhor etgan, so'nggi vasiyatlarini, tilaklarini aytgan edi. Endi bu kursida o'z pushtipanohini qatl qilgan bu riyokor qotil, u padar kush o'tiribdi. Ha, uning riyokor bir qotil, xunxo'r bir padar kush ekani chehrasidan, siyrak mo'ylovining sovuq dikrayishidan, bejo yongan ko'zlaridan ko'rinib turibdi. Ko'kimtir tusga kirgan zahil yuzida yomon bir xastalikning nishonasi, ko'zlarida allaqanday qo'rquv, yo'q, qo'rquv emas, telbalik bor. Ko'zlarini ochmaydi. Menday sohibi tojdan hayiqmaydi. Shahzoda qo'llarini oltin kursining suyanchig'iga tirab, shitob bilan o'rnidan turdi. "Mavlona Ali," dedi u kinoya bilan. "Bu dargohga uxlagani kelmagandirsiz. Oching ko'zingizni." Alaqushchi kafti bilan ko'zlarini shuladan to'sib boshini ko'tardi. "Af etgaysiz, shahzoda. Zulmatga o'rgangan ko'zim bu shulaga chidamaydir. Zulmatdan qutulmoq Mavlononing o'z izmi ixtiyoridadir," dedi shahzoda ma'nodor kulimsirab. "Kamina, seni qilichidan qon tomgan bir qattol desam, tulkilikni ham bilasanmi?" "So'zingizni anglamadim, shahzoda." Mirzo Abdullatov yal-yal yongan sherozi gilamlarni tovushsizgina bosib, eshikka yaqinroq keldi. Uning ko'kimtir, kasalmand chehrasida chuqur botgan sarg'ish ko'zlarida allaqanday ichki bir dard, qandaydir mungli ifoda paydo bo'ldi-yu, ustodning mahzun chehrasiga o'xshab ketdi. "Mavlona Ali, men sizday donoyi davronni behad hurmat qilaman. Shu boisdan bilmoqchiman, siz faqirni kim deb bilasiz?" Shahzodaning ovozi favqulodda g'amgin eshitildi. "Yo darig', bu nobakor ne deydi? Muddaosi ne? Ko'nglimni eritmoqmi? Ko'nglimni eritib o'ziga tobe qilmoqmi?" Alaqushchi shahzodaning g'amgin nigohidan ko'zini uzib, bir nuqtaga tikilib qoldi. "Nechun indamaysiz, Mavlono?" dedi shahzoda allaqanday o'ksib. "Menga ayon, siz meni o'z vali ne'mati, o'z qiblagohi bilan toju taxt talashgan bir nobakor zurriyot, el ulus osoyishtaligini buzgan bir mustabid, ahli urfon g'animi bo'lmish johil bir gumroh deb bilasiz. Va lekin," shahzoda ko'ziga yosh kelgan odamday to'satdan qult-qult yutinib indamay qoldi. Alaqushchi uning g'amgin ko'zlariga ko'zi tushishidan qo'rqib, hamon yerga qarab turar, xayolidan esa boyaga fikr chiqmas, shahzodaning maqsadiga tushuna olmay qiynalardi. Dar haqiqat, o'z padari poki bilan saltanat talashgan, toju taxt deb uni qatl qilgan, hokimlik jilovi qo'liga tekkan hamon barcha ma'rifat dargohlariga qulf ostirib, barcha ilm ahlini tum taraqay qilgan bu hokimi mutlaq nechun uning oldida, hibsda yotgan bir banda oldida o'zini oqlamoqqa urinadi? Nechun ko'z yosh to'kadi? "Va lekin," dedi shahzoda o'zini bosib olib, "osiy banda o'z padarimni taxtdan sarnigon qilgan bo'lsam, bu yumushni mulki islom yo'lida qilganman, Mavlono.
Menga ayon, siz ul zotni ustod deb bilasiz. Va lekin ne qilay? Ul zot hadisni hukmi on bilmay, shariati Mustafoni dasturul amal tutmay, betafoqlik qilsa ne chora? Dedi shahzoda va go'yo ali qushchi e'tiroz bildirishidan qo'rqqanday bir yutinib davom etdi. Yo'q. Mening ilmu fununga qarshilik qilmoq niyatim yo'q, Mavlono. Faqat ilm deb Haq taoloni unutmoq joiz emasdir. Ali qushchi yuragida uyg'ongan tug'yonni zo'rg'a bosib, "Beayb Parvardigor shahzoda," dedi sekin. Ul bandayi pokni Haq taolo bu fano dargohidan o'z oromgohiga chorlamishdir. Xudovandi Karim dargohiga parvoz etgan osiy bandani yomonlamoq, uning qilmishlarini so'zlamoq gunohi azimdir shahzoda. Ali qushchi shahzodaning yuziga qaramadi, lekin uning gap topolmay, dami ichiga tushib ketganini sezdi. Ancha sukutdan keyin shahzoda, "Ne chora?" dedi uf tortib. "Bir ikki ma'lum xunxorlar bu ma'shum ishni qilgandir. Parvardigori olam shohid Mavlono, eshitib qon yig'ladim. Bu ma'shum yumushga bosh qo'shgan barcha qotillarni tuttirib, barining kallasini oldirdim Mavlono." Ali qushchi yuragi muzlab shahzodaga yalt etib qaradi. Mirzo Abdullatov oltin kursiga suyanib qaqqayib turar, uning rangi o'chgan, qilich bandini changallab olgan qo'li dir-dir titrar edi. Ali qushchi yana ko'zini olib qochdi. Bas, bu mislsiz tuballik, bu riyokorlikka chek qo'ymoq darkor. Shahzoda, kaminaga bu so'zni so'zlamoqdan murodingiz ne? Murodim, dedi shahzoda. Murodim sizday ilm ahliga haqiqatni yetkazmoqdir. Haqiqatni aytmoqmi yo uni yashirmoqmi? Shahzoda ali qushchidan javob kutib sukut saqlardi. Lekin ali qushchidan sas chiqmas, u hamo yerga tikilib qovog'ini solib turar, uning bu turishida qandaydir isyonkor bir narsa bor edi. Shahzoda qalbida uyg'onayotgan g'azab bilan olishib, "Men bilaman," dedi. Barcha ilm ahlining dilida ne borligini bilaman. Maqsadlari ne? Barini bilaman, Mavlono. Shahzoda, dedi ali qushchi. Siz haqiqatdan so'z ochdingiz. Agarchi siz aytgan so'zlar haqiqat bo'lsa, ilm ahli ne deydi? Bundan qo'rqmagaysiz. Zero bandasi ne demasin, haqiqat haqiqatligicha qoladir. Basharti muddaoingiz shu bo'lsa. Muddaom bu haqiqatni barcha ahli mu'minga yetkazmoqdir. Faqat bu ishda sizday fozillarning yordamiga muhtoj men, Mavlono. Yo toba, qachondan beri bu padarkush faqir bo'lmish? Shahzoda ali qushchining sukutini o'zicha tushundi chamasi. Ma'zur tutgaysiz, Mavlono, dedi yana ovozi muloyimlashib. Nobakor amirlar sizday allomalar sarbonini beruxsat hibsga olibdilar. Bas. Alhol martabangiz burungidan ham yuksakroq bo'ladir. Ali qushchining esiga sovuq zim-ziyo hibsxona tushdi. Kana va burgalar bijg'ib yurgan g'adir-budir devorlar ko'z oldiga kelib, a'zoyi badani jimirlab ketdi. Tilasangiz devonga olamiz, devonbegi bo'lasiz. Tilasangiz saroyda muarrixlik qilasiz. Yoningizga o'zingiz istagan fuzalo va shuaroni olib, saltanat yumushlarini qalamga olib o'ltirasiz. Ha, yonimga istagan shoirlar va fozillarni olib, senday padarkushning razil yumushlaringni yashirib, kitob bitamen. Bo'lg'usi avlodlardan qatlu qirg'inlaringni berkitib, madhu sano o'qiyman. Shon shuhratingni ulug'lab risolayu qasidalar yozaman. Yo Rabbiy, o'zing madad ber. Ustodning pokiza ruhini shod etmoq o'rniga unga qilich ko'targan bu padarkushni madhlab tongla mahsharda ul bandayi pokning ko'ziga qay ko'z bilan qarayman. Ali qushchi xayolini chulg'ab olgan tumandan qutilmoqchi bo'lganday boshini qattiq silkib ko'zini ochdi. Shahzoda uning ro'parasida turar, uning kirtaygan ko'zlarida soxta tabassum jilva qilardi. Kechirgaysiz shahzoda, kamina muarrix emasman kim. Saroy yumushlarini kitobga bitsam. O'zingiz bitmasangiz, bosh donishlarga bosh bo'lasiz. Tilasangiz Hirotdan mashhur muarrixlar chaqirtiramiz. Af etgaysiz. Ul zukko muarrixlar bandayi ojizning rahnamolig'iga muhtoj emasdirlar. Shahzodaning yupqa lablaridagi soxta tabassum ohista so'nib, ko'zlari qisila boshladi. Muarrixlik qilmasangiz, saroyda munajjimlik qilasiz. Bu ishda ham ma'furdir men, shahzoda, kamina ilmi nujumdan bexabar men. Bas,
Mirzo Abdulatovning qisilgan ko'zlarida sovuq uchqunlar chaqnadi. Men sening murodingni bilaman, betafiq. Sen qiblagohimni yo'ldan urgan, Allohning qudratiga shak keltirgan kofir sen. Sen barcha allomalarni chalg'itgan murtad sen. Murtad. Thank you.